Hajga navbatingiz keldi, aka. Yo'q, ey. Bunaqa tez keladi o'ylamagandim. Hey, hozir zamon boshqa. Faqat 3 oy ichida to'lov qilishingiz kerak. Bu pul yetmaydi, xotin. Ha, balki kimdandir bir qarz olarmiz. Ey xotin, necha marta aytdim, qarz olib hajga borib bo'lmaydi. Bolalarni chaqiramiz hammasini. Bolalarim, sizlarni yig'ishdan maqsad ona ikkalamiz yiqqan pulimiz hajga ketishga yetmayapti. O'shanga biroz bir yordam qo'rasizlarmi degan maqsadda to'plagan edim sizlarni. Endi hozir hammada ham ortiqcha pul yo'q. Choli kampir bu xazinani baquvvat qilmagan ekansizlar-da.